Oyi, bu bola mani tengim emas. Sizga necha marta aytishim kerak? Qizim, judayam yaxshi bola. Buncha boylikka uchsana, bundan yaxshi yigit topolmaysan. Oyi, qo'ysangizchi. Judayam qurumsoq bola-ku. Bu bilan baxtli bo'lishga ko'zim yetmayapti. O'ylab ko'rgin. Mayli oyi, keyin gaplashamiz. Qalaysan? Yaxshi. Uzr, seni ham kuttirib qo'ydim. Yo'q, o'rganib qolganman-ku. Menga qara. Nimaga aynan mana shu joyni tanlading? Sal arzonroq joyga borib o'tirsak bo'lardi. O'shaning uchun shu joyga chaqirdim-da. Xullas, menga qarang. Siz bilan baxtli bo'lishga ko'zim yetmayapti. O'zi nimangiz bor? Cho'ntagingizda bir tiyingiz bo'lmasa. Mani nimangiz bilan baxtli qilmoqchisiz? Hm? Hmm. Xullas, xayr. Ofitsiant, Kechirasiz, birongiz kerak? menga shot topib bering. Shot? Hm? Sizdan shot ololmayman. Nimaga ololmaysiz? Ha, bulardan pul ham chiqmaydi-ku. Chunki bu joy bularga tegishli. Ketishing mumkin. Haligi Odamni usti boshiga qarab, yurish turishiyu, yurgan mashinasiga qarab baho beradigan zamonda yashayapmiz. Ming afsus. Shohni ham, gadoni ham boradigan joyi bir manzil bo'lsa. Afsus.